Yangi hijriy 1445-yil boshlandi. Bu degani yangi yilni boshlanishligi Muharram oyi bilan boshlanadi. Muharram oyining fazilati haqida bir qisqaroq aytadigan bo'lsak, Muharram oyi kitoblarda shunday yoziladi, xalqimizda Ashuro oyi deb aytiladi. Ashuro oyining fazilati haqida. Bu o'sha islomdagi hijriy taqvimda birinchi oy hisoblanadi. Alloh taolo urushni harom qilgan, qon to'kishni harom qilgan 4 ta oyni biri hisoblanadi. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ashuro kuni haqida bir hadis keladi. Bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu shunday yaxshi kundirki, bu kunda Alloh taolo Bani Isroilni dushmanlardan qutqargan. Shu bois Musa alayhisalom bu kunda roza tutgan. Men Musoga ko'proq yaqin bo'lishga haqliroqman dedilar va u kunda roza tutib, odamlarni ham u kunda rozasini tutishlikka buyurdilar deb Imom Buxoriy rivoyat qiladi. Ashuro kuni inshaalloh kelayotgan jumaga to'g'ri kelar ekan. Kelayotgan juma kuni Ashuro kuni Muharram oyining 10-chi kuni. Ana o'sha kuniga roza tutishlikka targ'ib. Endi o'sha kunda o'zi roza tutishlik ham jumaga to'g'ri kelib qolgani uchun uncha durust bo'lmay qoladi. Bir kun avval qo'shing. Payshanba va juma kuni tuting. Yana qo'shsangiz shanbani qo'shing. Payshanba, juma, shanba 3 kun tuting. Ana shu maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha kundagi va'da qilingan savobga inshaalloh erishamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu kunda qanday kutishliklari haqida aytadilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Ashuro kunini ro'zasini xuddi Ramazon oyini ro'zasini kutib sog'inganidek boshqa biror kunni biror oyni ro'zani kutganini ko'rmaganman degan ekanlar. Ramazonni qanday sog'inib kutsa, Ramazon ro'zasini qanday tutsa Rasululloh mana bu Ashuro kunini shunaqa kutardi, shunaqa tutardi deydilar Ibn Abbos. Buni ham Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qildi. Bir hadisda keladi. Kim Ashuro kunida ahli oilasiga kengchilik yaratadigan bo'lsa, Alloh unga yil bo'yi kengchilik yaratib qo'yadi. O'sha kuni bayram qiling. O'sha kuni uyda bir chiroyli dasturxon qiling. O, yangi yillarni kutyapsiz-ku? Uni emas, buni qiling endi. Mana shu Ashuro kunida hadis bor, bunga dalil bor. Sahobalar buni biz Rasululloh so'ziga amal qilib tajriba qildik, buni isbotini ko'rdik deganlar. Hozirgi kunda ham odamlar buni qilib isbotini ko'rayotganlar bor. O'sha Ashuro kuni uyingizga bir kenglik qiling. Go'sht, guruch yo'q, kamko'zsiz olib kirib qo'ying. Bolachaqani kiyim kechagida kamchilik bo'lmasin. Zo'r bayramona kayfiyatda o'tkazing-a. Rasululloh so'zi yolg'on emas. Sahobalar buni tajriba qilib aytdilar, isbotini ko'rdilar. Kelasi yil ana shu kunga ham shunda yetasiz inshaalloh. Mana shunaqa kun, demak, bizi oldimizda turibdi, kelayotgan jumaga to'g'ri kelar ekan. Alloh taolo hammamizga o'shanda chiroyli o'tkazishlikni va'da qilingan mukofotga ham yetishlik, xudo hammamizga nasib aylasin.